Xo'p, mana hozir guruhimizda jamiyatda bir do'stimiz, hamkasbimiz shriftlarni CapCut'ga o'rnatish bo'yicha tutorial bormi deb so'ragan ekanlar. O'zi buni ko'pchilik so'ragan edi, lekin juda ham oson, sodda bo'lgani uchun qoldirib yotgandim darslik emasda, lekin shuni shu vaziyatdan foydalanib tezda ko'rsatib berishga hozir harakat qilaman. Ko'rib tursanglar, o'rganib olasiz. Juda ham oson. Xo'p, bu yoqdan shrift tanlaymiz. Bitta любой shriftda o'ziga yoqqan shrift tanlab turib, faylga saqlantirib qolamiz bu yoqdan. Saqlantirib qilgandan keyin CapCut'ga kiramiz. Bu yoqdan добавить tekst qilib turib, nima so'z yozib, tekst yozaylik. Tekst so'zini yozib turib, bu yerdan shrift bo'limiga o'tasiz. Shrift bo'limi pastida ham boshqa bo'limlar bor. Shu yoqdan My shriftini bosasiz. My shriftidan keyin добавить, plus добавить degan knopkani bosasiz. Bu yoqdan My shriftini bosasiz yana va faylni ochadi. Fayldan boyagi tashlab olgan, saqlantirib qilgan tekstingizni bu yoqga qo'shasiz. Mana bu yoqda o'sha tekst paydo bo'ladi. O'sha qo'shgan tekstdan bu yoqda ham bemalol foydalansangiz bo'ladi videolaringizda. Shu juda ham oddiy, sodda. Endi menimcha, o'sha Android telefonlarda ham shunga o'xshash foydalansa kerak. iPhone bilan bir xil bo'lsa kerak, yana bilmadim. Xullas, menimcha tushunarli bo'ldi. Savollarga o'rin qolmadi deb o'ylayman. Shu bu videoni deydi, tashlab qo'ying shunaqa anaqalarga do'stingizga deydi. Videoni shunaqa hamkasblarga shunaqa sohadagilar bo'lsa, ko'pchilik biladi, mabod bilmaganlar bo'lsa, boshlang'ichda tashlab qo'ysangiz foydali bo'ladi, o'rganib olishadi. Sog' bo'linglar, vaqtingizga rozi bo'linglar.